noaniqlik prinsipi geynsenberg tomonidan tasvirlangan kvant mexanikasining asosiy prinsipi hisoblanadi unga ko'ra agar biz qandaydir kichkina zarrachani joylashgan joyini aniq topmoqchi bo'lsak ushbu zarrachaning impulsini aniq bila olmaymiz yoki ana shu zarrachaning impulsini aniq bilishni xohlasak uning joylashgan joyini topa olmaymiz bu juda ham g'alati ko'rinishi mumkin lekin aslida ham shunday masalan menda mana bu yerda qanaqadir juda ham kichik bir zarracha bor u mana bu o'ng tomonga yo'nalish bilan v tezlik bilan harakatlanyapti ushbu zarrachaning massasi m bo'ladigan bo'lsa bu zarrachaning impulsini men massasini tezligiga ko'paytirish orqali topaman m ko'paytirilgan v demak men ushbu zarrachaning impulsini topmoqchi bo'lsam uning qayerda ekanligini bilmay qolaman agar qayerda ekanligini bilsam uning qanday massa va qanday tezlikka ega ekanligini bilmay qolishi mumkin demak mana bu yerda zarachaning koordinatasini aniqlash bilan uning impulsini aniqlash o'rtasida qandaydir kelishmovchilik bor va ushbu kelishmovchilikni birinchi marta geyzenberg aniqlagan va geyzenberg ta'rifi bilan aytadigan bo'lsak zarrachaning koordinatasini aniqlashdagi xatolik ya'ni delta x bu xatolik zarrachaning koordinatasini aniqlashdagi metrda o'lchangan xatolik masalan men qandaydir ko'chada yurayotgan bo'lsam mening aniq koordinatamni aytishda kimdir 4 metrga adashsa mana shu delta x 4 ga teng yoki kimdir aniqroq aytib 2 metrga adashadigan bo'lsa unda delta x 2 ga teng bo'ladi mana shu delta x ni men ko'paytiraman delta p ga ya'ni impulsni o'lchashdagi işte xatolik masalan uh, impulsni o'lchashda işte xatolik 1 uh, bo'lsa bu yerga 1, 2 bo'lsa kattaroq bo'lsa 2 qo'yiladi va mana shu ikkita xatolikning ko'paytmasi geyzenberg tarifi bilan aytganda doimo katta yoki teng bo'ladi ma'lum bir konstantadan ana shu konstanta h taqsim to'rt pi ga teng bu yerda h plank doimiysi va u doimiyni 4 pi degan doimiy songa bo'lsak bizda boshqa bir doimiy son kelib chiqadi xo'sh mana bu tengsizlikni yanada yaxshiroq tushunish uchun biroz o'ngroqda men misol ko'rsataman masalan ma'lum bir insonning koordinatasi aniqlanganda unda 2 metr xatolikka yo'l qo'yildi demak ikki metr xatolikka yo'l qo'yilib uning impulsi ham ikki xatolik uh, ya'ni ikki kilogram metr taqsim sekund xatolik bilan o'lchandi va ushbu xatolik doimo endi bizning holatimizda biz, biz faqat qo'polroq misol keltirmoqdamiz to'rtga teng va undan katta bo'lishi mumkin bu yerda h taqsim to'rt bi to'rtga teng bo'lmaydi men soddaroq tushunarli bo'lishi uchun mana shunday misol keltirmoqdaman ana endi biz aniqroq o'lchamoqchimiz ana shu insonning koordinatasini ya'ni xatolik bir metr bo'lsin ya'ni bir metr aniqlik bilan uning joylashgan joyini o'lchaydigan bo'lsam a, mana bu yerdagi ko'paytma doim to'rtga teng yoki undan katta bo'lishi kerak demak minimal son to'rt bo'lganligi sababli impulsdagi xatolik ana endi to'rt bo'ladi ya'ni koordinatani aniqroq o'lchasam impulsdagi noaniqlik oshib ketadi yoki men yarim metr aniqlik bilan o'lchamoqchiman ya'ni xatoligim yarim metrgina bo'lsin lekin bu yerda yana o'sha ko'paytma to'rtdan kichik bo'lmaganligi sababli mana bu yerda menda impulsni o'lchashdagi xatolik sakkiz kilra metr taqsim sekund bo'ladi ko'ryapsizmi bir parametrni aniqroq o'lchaydigan bo'lsam ikkinchi parametrdagi noaniqlik oshib ketadi bu geebe noaniqlik prinsipi deyiladi va uning bosh formulasi mana bunday ko'rinishga ega keling ushbu formulani yaxshiroq tushunib olish uchun biroz pastroqda Bohr modeliga asoslangan vodorod atomining sxemasini ko'ramiz unga ko'ra vodorod musbat zaryadlangan yadro va uning atrofida mana bunday orbita bo'ylab harakatlanuvchi elektrondan iborat ushbu elektronning massasi mana bu yerda keltirilgan to'qqiz butun yuzdan o'n bir o'n darajasida minus o'ttiz bir kilogram u mana bu yo'nalishdagi oniy tezlikka ega va ushbu tezlikning qiymati bor modelida biz hisoblagan edik aynan ikki butun o'ndan ikki ko'paytirilgan o'n darajasida olti metr taqsim sekundga teng va musbat va manfiy zaryadlangan zarrachalar orasidagi masofa asosiy holatda r bir deyilardi bu bo, birinchi bor radiusi deb ataladi va uning qiymati mana bu yerga bir deb yozib qo'yishi mumkin birinchi bo'r radiusining qiymati besh butun uch o'n darajasida minus o'n bir metrga teng agar biz vodorod atomining bor modeli bo'yicha diametrini hisoblaydigan bo'lsak diametr bilamiz ikkita radiusga teng demak mana bu yerdan mana bu yergacha bo'lgan masofa mana buni biz diametr deb ataymiz demak vodorod atomining diametrini hisoblab qo'yay bu menga biroz kengroq as qotadi ikki ko'paytirilgan r birga teng bo'ladi demak besh butun uchni men ikkiga ko'paytirib yuborsam menda o'n butun o'ndan olti o'n darajasida minus o'n bir metr kelib chiqadi yoki verkulni biroz chaproqqa suradigan bo'lsam daraja demak absolyut qiymatda kamayadi bir butun nol olti ko'paytirilgan o'n darajasida minus o'n metr men vodorod atomining diametrini hisoblab oldim nimaga ekanligini biroz keyinroq tushunib olasiz ana endi men mana shu orbita bo'ylab harakatlanayotgan elektronning impulsini hisoblamoqchiman keling men uning impulsi uchun ifodani yozaman impuls barobar massa ko'paytiruv tezlik atomlarning massasi menda bor ularning qiymati to'qqiz butun o'n bir ko'paytirilgan o'n darajasida minus o'ttiz bir kilogram elektronning oniy tezligi esa mana bu yerda keltirilgan ikki butun ikki ko'paytirilgan 10 darajasida 6. demak ushbu holatda vodorod atomidagi elektronlarning impuls, ya'ni p qiymatini men hisoblamoqchiman to'qqiz butun o'n ko'paytirilgan 10 darajasida -31 ko'paytirilgan da ikki butun ikki ko'paytirilgan o'n darajasida olti natijada menda kelib chiqadi ikki butun nol nol men ikki butun nol deb yaxtillab olib ketaman ikki butun nol o'n darajasida minus yigirma to'rt ikki butun nol ko'paytirilgan o'n darajasida minus yigirma to'rt va o'lchov birligi mana bu yerda kilogram ko'paytirilgan tezlikniki metr taqsim sekund demak kilogram ko'paytirilgan metr taqsim sekund mana bu yerdagi elektronning impulsi shunga teng keling men elektronning koordinatasini aniq anak, aniqlashim uchun impulsda o'n foiz xatolikka yo'l qo'yishim mumkin demak men xatolik qilishim mumkin impulsda o'n foiz o'n foizgagina xato qilishim mumkin o'n foiz degani bu bir butunning nol bir qismi keling mana shu delta p ni ya'ni impulsda qilishim mumkin bo'lgan xatoni hisoblayman buning uchun nol birni men impulsning qiymatiga haqiqiy qiymatiga ko'paytiraman demak nol birni ko'paytiraman impulsning haqiqiy qiymatiga 2.0 10 darajasida -24 ga. natijada men yo'l qo'yishi mumkin bo'lgan xatolikning qiymati kelib chiqadi nol butun o'ndan ko'paytirilgan 2 ko'paytirilgan 10 kopay darajasida -24. menda ikki ko'paytirilgan o'n darajasida minus yigirma besh kelib chiqadi ikki ko'paytirilgan o'n darajasida minus yigirma besh mana bu yo'l qo'yishim mumkin bo'lgan xatolik ana endi geyzenberg noaniqlik prinsipini eslaydigan bo'lsak unga ko'ra delta x ni delta p ga ko'paytirsam menda chiqadigan son doimo katta yoki teng bo'lishi kerak h taqsim to'rt pidan va unga ko'ra men delta x ni hisoblaydigan bo'lsam demak bundan kelib chiqadiki men delta x ni topmoqchi bo'lsam delta x doim katta yoki teng bo'lishi kerak ekan mana bu delta p bu yerga bo'luv bo'lib -bolu -bolu o'tadi men yozishim mumkin ash taqsim to'rt pi mana bu yerda -de delta p ham bo'luv bo'lib o'tganligi sababli mahrajda -de ham delta p bo'ladi keling biz mana bu nisbatni hisoblaymiz demak teng bo'ladi h ning qiymati plank doimisi 6,626 10 darajasida minus o'ttiz ten. to'rtga teng 4 ko'paytirilgan pi bizda taxminan 3,14 bo'lsa delta p ning o'rniga men mana bu sonni olib kelib qo'yaman delta p ni hisoblagan edim 10% xatolikka yo'l qo'ydim desak mana bu yerda 2,0 10 darajasida minus yigirma bo'ladi natijada bizda kelib chiqadi olti butun olti yuz yigirma olti ko'paytirilgan o'n darajasida minus o'ttiz to'rt bo'lingan qavs ichida 4 ko'paytiruv uch butun yuzdan o'n to'rt ko'paytirilgan ikki ko'paytirilgan o'n darajasida minus yigirma besh qavsni umumiy yopaman menda kelib chiqadi ikki 3 uchdan keyin mana bu yerda yetti bo'lganligi sababli keling men e, yaxlitlab ikki butun oltmish to'rt deb olaman ikki butun oltmish to'rt o'n darajasida minus o'n demak delta x menda de kelib chiqmoqda keling pushti rangda yozaman ikki butun oltmish to'rt ko'paytirilgan o'n darajasida minus o'n metr demak men delta p ni mana bu yerda o'n foiz xatolik bilan aniqlaydigan bo'lsam ya'ni elektronning impulsi o'n foiz xatolik bilan aniqlanadigan bo'lsa ushbu elektronning koordinatasi mana bu yerda ko'rib turibmizki ikkiyu oltmish to'rt o'n darajasida minus o'n metr xatolik bilan aniqlanadi ana endi men boya diametrni hisoblagan edim va nima uchun hisoblaganimni ana endi sizga aytaman agar diametrga e'tibor bersak uning qiymati bir butun nol olti o'n darajasida minus o'n a delta x esa bizda ya'ni xatolik ikki oltmish to'rt o'n darajasida minus o'nga teng bo'lmoqda mana bu yerda xatolik ikki butun oltmish to'rt ko'paytiruv o'n darajasida minus o'n metr mana bu qiymat bunisidan ikki yarim barobar katta demak mana bu diametrdan biz qilayotgan xatolik mana bu yerda taxminan ikki yarim barobar katta demak elektron mana bu oraliqda demak mana bu yerdan men shrix bilan ko'rsataman mana bu yergacha bo'lgan oraliqda har qanday joyda bo'lishi mumkin xohlasa mana bu yerda xohlasa mana bu yerda xohlasa mana bu yerda xohlasa mana bu yerda va hokazo ya'ni diametrdan taxminan ikki yarim barobar katta xatolik bilan o'lchayapmiz bundan xulosa qilinadiki atomlar dunyosida bu juda ham muhim rol o'ynaydi elektronning impulsini aniqroq topaman desak uning koordinatasini yo'qotib qo'yamiz yoki koordinatasini aniq topaman desam elektronning impulsini uning tezligini aniq topa olmayman katta zarrachalarda bu sezilmaydi biz aytishimiz mumkin kundalik hayotda biz zarrachani tezligini ham uning koordinatasini ham aniq aytamizku chunki bu yerda mana bu delta x ning juda kichik qiymati muhim rol o'ynamaydi biz uchun yuz oltmish to'rt ko'paytiruv 10 darajasida minus o'n metr deyarli hech qanday masofa emas biz uchun yarim metr 1 metr kabi katta katta metr masofalar muhim ahamiyatga ega lekin mana bunday juda kichik bo'lgan masofa atomlar dunyosida juda katta bo'lib chiqishi mumkin shuning uchun ham Heisenbergning noaniqlik prinsipi aynan atomlar dunyosida qo'llaniladi va bu kvant mexanikasining eng asosiy prinsiplaridan biri